Abu Hanife rahimallah aytganlar ki, Alloh taolo osmonda deganlar. Alloh taolo osmonda degani yuqorida degani. Agar kimda kim Allohni osmondami, osmonda emasmi men bilmayman desa kofir bo'ladi degan. Kim Allohni osmonda emas desa kofir bo'ladi. Agar osmondami, osmonda emasmi bilmayman, men unga kirishmayman desa kofir bo'ladi degan. Toki iymon keltirsinki Alloh taolo yuqorida osmondagi zot. Mana endi Alloh taoloni osmonda deydiganlar Imom Abu Hanifaning Fiqhul Absatdagi bir matnni keltirishadida va mana shu gapni Allohda osmonda ekanligiga dalil deb aytishadi. Ayrim bid'atchilar Abu Hanifa rahmatullohi alayhidan naql qilingan bir rivoyatni keltirishadida o'zlarining iddaolariga hujjat qilmoqchi bo'lishadi. U matn quyidagicha. Abu Hanifa aytadi: "Kimki Robbim osmondami yo yerdami bilmayman desa, shu gapi tufayli u kofir bo'pti." Bu rivoyatni Maturidiylarga qarshi dalil qilib, ularni tanqid qiladigan kimsalar haqida ikki xil gapni aytish mumkin. Birinchisi, ana shu bu so'zni Maturidiy aqidasini noto'g'ri ekanligiga dalil deyotganlar haqida birinchi gap, ular haqida yaxshi gumon qilamiz. Ular bu rivoyatni noto'g'ri tushungan deb hisoblab qo'yamiz. Ikkinchisi, aytishimiz kerak bo'lgan ikkinchi gap, agar gaplarining siyohiga qaralsa, ular mana shu rivoyatni avom xalqi ichida Maturidiya aqidasini noto'g'ri ekan degan shubhani uyg'otishlik uchun ataylab aytishayotgan bo'ladi. Modomiki ularda bu aytayotgan gapi noto'g'ri bo'lsa, to'g'risi qaysi? Imom Azam haqiqatdan Allohni osmonda demagan odammi, kofir deganmi? To'g'ri javobni ulamolarimizning asarlaridan topamiz. Kamoliddin Ahmad ibn Hasan Hanafi rahmatullohi alayh Ishoratul Marom min ibarati Imom Abi Hanifa Nu'mon asarida bu matnni quyidagicha sharhlaydi. Mazkur gapni aytgan kimsaning kofir bo'lishi Bori Subhanahu va taoloni bir tarafga va bir o'ringa xoslab qo'ygani uchundir deydi. Ishoratul Marom kitobida Allohni bir joyda desa kofir bo'ladi. Vaholanki biror taraf va biror o'ringa xoslangan barcha narsalarning o'zgaga muhtoj bo'lishi va yo'qdan bor bo'lgan narsalar sirasiga kirishi isbot talab qilinmaydigan haqiqatdir. Shunga ko'ra bu gap Alloh taologa ochiq-oydin nuqsonni nisbat berishi hisoblanadi. Demak, Alloh osmonda deyotganlarning foydasiga emas Abu Hanifani bu gapi, balki zarariga. Aslida-chi, Allohni osmonda deyotgan birodarlarimiz Abu Hanifani tan olishmaydi o'zi. Juda ham bir diqqatga molik joyi. Abu Hanifani tan olishmaydi o'zi. Ammo mana shu birgina shu o'rinda ularni nazarida ular uchun hujjat deb bilishgan matnni keltirishadida va mana shu Abu Hanifaning gapini Maturidiylarni noto'g'ri ekanligiga dalil qilib ko'rsatmoqchi bo'lishadi. Agar insof qilinadigan bo'lsa, bizning imomimizni birodarlar faqat shu gapini emas, qolgan gapini ham olinglar. Abu Hanifani tan olsak, birodarlar hamma gapini olaylik. Ularni keltirayotgan mana shu matni Fiqhul Absatda keltiriladi. Maturidiylar aqidasini xato ekaniga dalil qilmoqchi bo'lishadigan bo'lsa, birodarlar shu kitobni davomini ham o'qiylik. Shu matn kelgandan keyingi matnni ham o'qiylik. Chunki shu kitobni davomini o'qisak, ularda gapirayotgan gapini noto'g'ri ekanligiga kitobni davomi javob beradi. Fiqhul Absatni davomida Abu Hanifa aytadi: "Alloh bor edi, makon yo'q edi. Alloh mahluqotlarni yaratishdan avval ham bor edi. Qayerda so'zi ham, mahluq ham, biror narsa ham yo'q edi. U Alloh barcha narsani yaratuvchisidir." Abu Hanifa rahmatullohi alayhi gapini boshini eshitdingizmi? Oxirigacha eshitib turib keyin xulosa qiling. Shu hisobdan bo'ladimi, bo'lmaydimi? O'zi aksar muammosi shunda. Mo kitobda mana qanday deyilgan deydi, tayini o'qing-da. Biz aytayotgan gap bor tagida. U kitobni davomini o'qiy olmaysiz. U kitobni davomini sizga aytib bermaydi. Mana Abu Hanifani gapini ham olmaydi bular kerak bo'lsa. Abu Hanifa ham Allohni osmonda degan, lekin bular Abu Hanifani gapini olmaydi deyishadi. Bu tuhmat bu. Ushbu kitobni oxirigacha o'qing, keyin bitta xulosa kerak birodar. Ya'ni mana shu matn ular aytayotgandek Alloh taoloni osmonda demagan odam kofir bo'ladi degan ma'noga emas, aksincha
Alloh taoloni biror tarafga xoslab qo'yish kufr bo'ladi degan ma'noga dalolat qiladi. Chunki bu gap Alloh taolo yo osmonda yo yerda, ammo men qaysi birida ekanini bilmayman degan ma'noga dalolat qilib qoladi. Allohni yo osmonda deyapti yo yerda deyapti. Agar shunaqa desa kofir bo'ladi. Abu Hanifa Nu'monni Sobit rahmatullohi alayhi mana shu narsani aytibdi. Osmonda demasang kofir bo'lasan demayapti. Osmonda desang kofir bo'lasan, yerda desang kofir bo'lasan deyapti. Shuning uchun ahli sunna val jamoa e'tiqodiga ko'ra, Maturidiylar, Ash'arilar e'tiqodiga ko'ra, Alloh taolo osmondan ham, biror tarafda ham emas deb e'tiqod qilinadi. Alloh taolo makoni yo'q, olamni ichida ham emas, sirtida ham emas degan mana bu gapni kim aytgan? Hech kim aytmagan. 300-yil dan oldin bironta mo'tabar sahoba, tobiin, Abu Hanifa rahmatulloh bo'lsin, Imom Abu Ja'far Tahoviy bo'lsin, hech kimdan olib kela olmaydi. 19-savolimiz: nima uchun salaf solihlar Jahmiyalarga inkor qilgan paytda Jahmiyalar nima deb e'tiqod qilishardi? Alloh taoloni hamma makonda deb bilishardi. Alloh taolo hamma makonda. Bu Jahmiyalarning e'tiqodi. Salaf solihlar shularga rad bergan paytda nima degan? Alloh osmonda deb rad bergan ularga. Xo'p, shu paytda nega endi Alloh osmonda deb rad beradi? Nega Allohning makoni yo'q deb qo'ya qolmaydi? E'tibor beringda, hozir Alloh makonda, hamma makonda degan odam ham kofir, Maturidiylar nazdida Alloh osmonda degan odam ham kofir. Ikkalasi bitta, ya'ni nima bo'lsa ham ikkalasi Allohga makon beryapti deb tushunadi. Hamma makonda desang ham, osmonda desang ham Allohga makon beryapti, bu xato e'tiqod, botil e'tiqod, kufr e'tiqod deydi. Xo'p, nega endi o'sha kufr e'tiqod bo'lsa, hamma makonda deyish? Nega Alloh osmonda degan kufr e'tiqod bilan javob beradi? Nega Allohning makoni yo'q deb javob bermaydi? Mana bu savolga ham javob. Chunki haqiqatda ochiq Allohning makoni yo'q degan biron bir nima olib kela olmaydi, naql yo'q. Bir gunohga odatlanib qolib, tashashni yo'lini o'ylamay, bunaqa fatvo qidirib, cheksa bo'lavursa kerak deb, salafda yo'q deb, noto'g'ridi u. Salafda yo'q degani u hamma narsa joiz degani emas. Joiz degani emas. Salafda voqea bo'lmagandan keyin salaf indamagan. Yusuf Davron degani 20 ta savol beribdi. 20 ta savolning hammasi bitta savol ustiga qurilgan. Mana shu masalada Maturidiylar bunday deydi. Ha, bunday deymiz, to'g'ri. Shuni mana shunday degan salafdan birorta dalil keltiring. Ha, bu so'z o'yini bu. Masalan, sizga bitta misol aytaman. Amerikada bittasi chiqib, "Men xudoman" debdi. Hozir. Misol uchun deylik-a. Amerikada bir odam chiqdi-da, Virginiya shtatida chiqib, "Men xudoman" deb e'lon qildi. Televizorda chiqib gapirdi, misol uchun. Biz nima deymiz? Xudo Amerikaning Virginiya shtatida odam shaklida bo'lishi mumkin emas, deymizmi? E'tiqodan deymizmi shuni? Desak, Yusuf Davron nima deyapti? Salaflardan kim aytgan Virginiya shtatida odam shaklida xudo bo'lishi mumkin emas degan gapni, deyapti. Tushundingizmi endi? Oddiy sodda tushuntiryapman sizga. Yusuf Davron shunaqa aldayapti odamlarni. Salafda kim aytgan? Katta xolang aytgan. Salafda kim aytgan degan gap, salafda kim aytmagan degan gap bilan ham bir xil. Qaysi salaf aytgan Alloh osmonda makon tutdi deb? Ana savol senga. Seni uslubingda javob ber chiqan. Biror dona dalil keltira olmaydi. Biror dona salafdan dalil keltira olmaydi, sahobadan dalil keltira olmaydi, tobiindan dalil keltira olmaydi. Alloh osmonni makon tutdi degan gapni keltira olmaydi. Biz shuni aytyapmiz. Alloh osmonni makon tutmaydi. Biz ham aytamiz, Alloh osmonda deymiz, faqat makon tutmaydi. Chunki keyingi avloddan ba'zilari Alloh osmonda o'tiribdi, makon dedi-da. Bizni ahli sunna val jamoa ularga aytdiki, yo'q, makon tutmaydi dedi. La makon shundan chiqqan. Salaf zotan buni aytmaydi, chunki salafda hech kim Alloh osmonda makon tutdi demagan. Menga savol beryapti. Alloh osmon, Alloh la makon degan gapni salafdan kim aytgan? Hech kim aytmagan, chunki unaqa odam yo'q edi. Endi senga savol. Salafdan kim aytgan Alloh taolo osmonga makon tutdi degan? Ana senga savolni zo'ri. O'lguncha ham topolmaysan javobini, chunki hech kim aytmagan buni. Maturidiy haq ekanmi? Ha, ilmiy makonatga kelsin, o'shanga kelmaydi ular. Ommaning ichiga kelmaydi. Xuddi shunsingiz, salaf aytmagan ketdi mas. Ikkinchi savol nima edi?
Ba'zilar aytadigandek hech bir makonda emas deganmi yoki ba'zilar aytadigandek osmonda deganmi? Hech qiziq qonlik qilmasdan yoki aqlni berkitib qo'yib, g'azab otiga minib olib, ko'zdan o't chiqib, og'ziga kelgan gapni gapirmasdan o'zini bosib har bir inson insof bilan Qur'onni boshidan oxirigacha hadislarni bilganicha hammasidan bir sahih hadislarni titib chiqsin qani biror joyda Alloh la makon degan narsani topib bera oladimi yo'qmi? Alloh makonsiz degan narsani topib bera oladimi yo'qmi titib chiqsin. Allohga qasamki bu narsani topib bera olmaydi. Yo bir zaif hadis ko'tarib keladi. Yoki bir sahih dalilni teskari ma'nosiga ta'vil qilib aql bilan dalil ko'tarib keladi. Shu ikkalasini birini qiladi xolos. Bizga dalil deganda bir sahih dalil olib kelsin va o'shani buzmasdan shunaligicha tushuntiriladigan dalil olib kelsin. Olib kela olmaydi. Yo'q Qur'on sunnatda. Qur'on sunnatda yo'q. Qur'on sunnatda nima degan? Qur'on sunnatda son sanoqsiz oyat hadislarda Alloh o'zini osmondaligini zikr qilgan. Alloh taolo Qur'onni qayerda Qur'onda zikr qilganda tanzil nazala bihi ruhul amin anzalnahu nahnu nazzalna bu oyatlar hammasi biz tushirdik. Bu Qur'on tushirilgan. Bu Qur'on Alloh tomonidan tushgan degan oyatlarning hammasi aslida dalolat qiladiki tushish qayerdan qayerga qarab bo'ladi. Yerdan tepaga qarab tushamiz. Agar Alloh makonsiz bo'lsa, yo'q joydan tushamiz. Boshqa oyatlar bor. Masalan deylik, Alloh osmonda deb isbot qilayotganlar makon jihatidan isbot qilayotgan bo'lsa, ular Allohga ibodat qilayotgan odamlar emas. O'zlarining tasavvurlaridagi qaysidir makonni ihota qilib yotgan jismga ibodat qilayotgan bo'lib chiqadi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, mujassimalar mushrik hisoblanadi. Mujassimalar musulmon emas. Chunki mujassima tasavvurga ibodat qiladi. Bir makonni tasavvur qilib, Alloh o'sha makonda degan tasavvurni qilib olgan. Qur'onning oyatlarini umumiy jamlamasida Allohga makon nisbati yo'q. Imom Tabariydan misol keltiradi ba'zilari. Am amintum man fis sama deydi. Ay yakhsafa bikumul ard. Osmondagi zotdan qo'rqmaysizlarmi? Qo'rqmaydilarmi? Qo'rqmaysizlarmi? Deganda osmondagi zot va huvalloh deydi. Tabariyda bor tafsir. Va holanki u joyda va huvallohu ay yakhsafa bikumul ard degan. Arab tilini bilgan odam Alloh kalimasining asl foili yakhsifiga keladi. Alloh taolo uni yerga yuttiradigan zot. Endi nega osmonga ishora bor desa, chunki balo osmondan keladi. Osmondan oykalar tosh yog'adi. Osmondan shamol keladi, osmondan yomg'ir yog'adi, osmondan balolar keladi. O'shani nazarda tutgan deydi Qurtubiy. Endi Tabariyni aqidasi, e'tiqodini agar yaxshilab surishtirsak, Imom Tabariy Baqara surasida, mana Baqara surasidagi oyati tafsirini o'qib beray. Aynan Aynalloh degan kalimaga Imom Tabariy qanday javob bergan? Hozir ko'rsataman. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib oyatida. Wa idha sa'alaka ibadi anni. Evet, boshqa o'tib ketdik. Xo'p, Tabariy tafsiri mana. Tabariydan misol keltiryapti. E'tibor bersangiz, Sodiq Samarqandiy ham Tabariyni misol keltirib, Alloh osmonda deyapti. To'g'rimi? Bitta oyatni ushlab. Taborak surasidagi am amintum man fis sama'ani misol keltiryapti. Yusuf Davron ham shuni gapiryapti. Lekin, xo'p, Imom Tabariy mana shu oyatni o'zi bilan xulosa qilinadimi e'tiqodi? Alloh osmonda degan makonni nisbat beramizmi? Desa, bu ilmga to'g'ri keladigan gap emas. Ilmli odam nima deydi? Imom Tabariy bu mavzuda, bunga tegishli oyatlarda, boshqa joylarda nima degan? Ularni ham o'rganish kerak. Aynan Alloh degan kalimaga qanday javob bergan Imom Tabariy? A'ud billahi minash shaytonir rojim.
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُونِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. القول في تأويل قوله تعالى وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُونِي وَلْيُؤْمِنُوا لهم يرشدون. آیت شو الله تعالی نین من به قول یعنی کلام تأویل دگی گپ شو و اگر سیزدن ای محمد علیه السلام بندن حقم ده سورشسه سألکه سورشسه عنی من حقم ده مندن سورشسه فا اینی قریب من جوده یقم من دیبت الله تعالی یعنی من آسمان ده من دیمه یبده فا اینی قریب من جوده یقم من دیبده اجیب دعوت داعی اذا دعان اگر دعا قلسلر دعالرن اجابت قلمن بس فلیستجیبو لی منگه اجابت قلسلر ولیؤمنو بی منگه ایمان کلترسلر لعلهم یرشدون. قال ابو جعفر علی تبری نمه دیبتلر ابو جعفر بو ابن امام تبری الطبري يعني تعالى ذكره بذلك وإذا سألك يا محمد عبادي أني أين أنا كرين أشق أيضا نص يعني الله تعالى ذكر شو من أبي جبلا الله تعالى يتيبتكي أي محمد بندلرم من حقمد سورسة أين أنا من قير دمن من قير دمن دب سورسة یوسف دوران نمیدی یابد آسمانده تبری آسمانده دیگه نمیدی یابد تو درمی تبری عیتی یابد که اینه آنها الله من خیر دمنده بندلر سورسه فا اینی قریب منهم من اولردن کره اولرگی یقم من اسمع دعاءهم اولردن دعاسانی اشتمن اجیب دعوت داعی منهم اولردن بولگن دعانه اجابت قلمن دیابد. وقد اختلاف فيما انزلت فيه هذه الآیه اینده بونه سبب لرنیم کلترگن امام تبری من به آیاتنین سبب نزولی تغرسه ده اختلاف بار بعضلر ایتده که نزلت فی سائل سأل النبی صلی الله علیه و سلم فقال یا محمد اقریب ربنا فنناجیه ام بعید فننادیه فانزل الله و اذا سألک عبادی انی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. الآیه بعضلر ایتکنه کن نمه سببتن چشته بو بر آدم نبی صلی الله علیه و سلم دن کلیب سورده ای محمد دیده ربمز بزگه یقم مه سکیم دعا قلسک پیچرلاب دعا قلسکن میلی مه ربمز سنقه یقم مه بزگه دیب سورده ام بعید یا که ازاق مه یعنی ندا قلسک بقرب دعا قلیلی مه دیگنده الله تعالی منو آیتن نازل قلده این الله دسته فی سمانو اشلا بالده که بازلر من بو جایده باشقه حدیث تروبت الله قیر ده یقم مه بزگه پیچرلاب دعا قلیلیگ مه یا که ازاق مه آوازه چکارب دعا قلیلیگ مه دیب سوال برگن آدمگه الله تعالی من بو آیتن نازل قلیبت اینن و ایده سألک عبادی عنی منه قیر ده لگم نه بندلرم سورسه فا اینی قریب اجیبو من جدا یقم من اجابت قلم من دعا قلشه ورسون. اکنچه حدیث حدثنا بذلك ابن حمید قال حدثنا جریر عن عبده السجستانی عن السلب ابن حکیم عن ابیه عن جده یقارده گنه منشو راوی روایت قیگن. حدثنا الحسن ابن یحیه قال اخبرنا عبد الرزاق قال اخبرنا جعفر ابن سلیمان عن اوف عن الحسن قال سأل اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم أين ربنا فأنزل الله تعالى ذكره وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. الآية يعني برادرلر بر آدم اوزن سلفی ایکرلگن اثباتلش اوچون اویاغدن بیاغدن میده چویده اوزگی کرک بگن گپلرنی یغو آلب دین یسشلگی تغرمه. بر موضوع ده همه موضوعلرنه تولا توکس اورگنه که این خلاصه قلشمز کرک. امام تبرینه الله آسمانده دیگن
e'tiqodda degan gapni tarqin targ'ib qilayotganlar yolg'on gapirishyapti o'zlari bilmagan holda. Mana bu joyda yuqoridagi oyatning sababi nuzuli kelyapti. Yuqorida roviylardan Hasandan rivoyat, Nabiy alayhissalomning sahobalari Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Robbimiz qayerda deb so'rashdi. Shunda mana bu oyat nozil bo'ldi. Qachonki bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa, qayerdaligimni? Fa inni qorib, men juda yaqinman. Men juda yaqinman ujibu da'vata da'i. Mana shu o'rinda makonga mutlaqo ehtiyoj yo'liga kelib chiqadi. Masalan, yetti qavat pastda podvalda yotibman deydik. Duo qilsam, Allohga duoyim yetib boradimi? Yetib boradi. Podvalda yotgan odam Alloh qayerda desa va ida sa'alaka ibadi anni fa inni qorib ujibu da'vata da'i ida da'an desangiz bo'laveradi. Qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, duo qiling, Allohga duoingiz yetib boraveradi. Alloh juda yaqin bizga. Allohning yaqinligi masofa jihatidan emas. Duoni qayerda bo'lsa ham qilaverasiz, Alloh uni eshitadi, ijobat qiladi degan ma'noda. Boshqalar aytgan ekan, bal nazalat javoban li mas'alati qaumun sa'alu an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ayya sa'atin yad'una Alloha fiha. Boshqa bir toifa bu oyatning sababi nuzuli to'g'risida boshqa bir masalani keltirishgan. Ya'ni bir qavm Nabiy alayhissalotu vasallamdan so'rashdi. Ey Allohning rasuli, Alloh subhanahu va taologa qaysi vaqtda duo qilaylik deb so'rashdi. Allohga qaysi vaqt soatda duo qilaylik deganda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Buni keltirganlar haddasana Sufyan ibn Vaki' qala haddasana Abi an Sufyan an ibn Jurayj an Ato qala lamma nazalat va qala robbukum ud'uni astajib lakum G'ofir surasi nozil bo'lganda qalu fi ayyi sa'atin qala fa nazalat. Alloh taolo Qur'oni Karimda Robbinglar duo qilinglar menga ijobat qilaman degan oyat nozil bo'ldi. Shunda sahobalar so'rashdi, qachon duo qilaylik? Qaysi soatda qilaylik? Alloh bizga duo qilishlikni buyuryapti. Qaysinda duo qilaylik? Deganda va ida sa'alaka ibadi anni fa inni qorib. Qachon bo'lsa ham duo qilaveringlar. Qayerda bo'lsa ham duo qilaveringlar, men yaqinman deyapti Alloh taolo. Demak, umumiy xulosa shu ekan. Imom Tabariy rahimahulloh Alloh taolo qayerda degan savolning javobida makon nisbat bermasligini ta'kidlay dalillarni keltirgan ekanlar. Demak, bugun Alloh osmonda, Alloh arshi ustida o'tiribdi, Alloh arshining ustida deydiganlar, bular mujassimalikdan ta'sirlangan odamlar. Makon jihatini berayotgan bo'lsa, bu aniq Salafda hech kim Alloh subhanahu va taologa makon nisbat bermagan. Assalomu alaykum, hurmatli Shayx Muhammad Sodiq. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizni muborak Ramazon oyi bilan muborakbod etamiz. Sizga va ahli oilangizga Allohdan sog'lik va hidoyat tilab qolamiz. Sizning matbuot, radio, televideniya orqali bergan fatvolaringizni jon dildan eshitamiz, o'qiymiz va amal qilamiz. Bundan tashqari kitoblaringizni o'qib ma'naviy oziqa olamiz. Shundan kelib chiqib, bizlarda bir qancha savollar tug'ilib qoldi. Hurmatli shayx, sizdan iltimosimiz shuki, shu savollarga aniq va qisqa fatvo yozib yuborsangiz. Birinchi savol: Alloh taolo zamon va makondan tashqarida degan gapga qanday qaraysiz? Ikkinchi savol: Alloh taolo la makonda olti tarafdan pok deganini tushuntirsangiz. Uchinchi savol: Otamiz Odam alayhissalom bilan onamiz Havvoga jannatdan yerga tushinglar deyilgan. O'sha jannat oxiratdagi mu'minlar kiradigan jannatmi yoki yer yuzida bormi? To'rtinchi savol: Nuh alayhissalom to'fonlaridagi suv butun yer yuzini bosganmi yoki faqat odamlar yashagan joynimi? Javob:
Bismillahirrahmanirrahim. Birinchi javob. Bu kabi aqidaga oid gaplar bir kishining gapi bilan belgilanmaydi. Ahli sunna va jamoa mazhabi Alloh taolo zaman va makonni yaratgan zot bo'lgani uchun bu ikki narsa bilan chegaralanib qolmaydi. U zot mazkur narsalardan yuqori zotdir degan e'tiqoddadir. Ikkinchi javob. Bu ham yuqoridagi gapning bir bo'lagi. Alloh makonga muhtoj bo'lsa, Allohligi qolmas edi, deydi ahli sunna va jamoa mazhabi. U zot o'ng, chap, old, orqa, past va baland kabi taraflarga ham muhtoj emasdir. Uchinchi javob. Bu to'g'risida ulamolar turli fikrlarni aytganlar. Ko'pchilik ulamolar odam ota va momo havoning jannati oxiratda kiradigan jannat emas deganlar. 4-chi javob. Nuh alayhisalom davrlarida to'fonda yer yuzining odamlar yashaydigan joyini suv bosgan degan ulamolar ko'pchilikni tashkil qiladi.